Siz Turkiya mahsulotini tanlagan bo'larmidingiz yoki Xitoy mahsulotimi? Mana shu ko'rib turgan Xitoy mahsulot pastili naborga 50% chegirmamizni e'lon qilamiz. Ushbu naborimizning afzallik tarafi, mana ko'ryapsizlar, bir yoq tarafi mana shunaqa satin gulli bo'ladi, bir yoq tarafi mana shunaqa villurli bo'ladi. Prostinasi ham villurli va ikkita nalchkasi. Bu birinchi modelimizda. Aynan sizga qaysi guli yoqqanini ham kommentariyada belgilab keting. Yorqin ranglarni yaxshi ko'radigan opa-singillarimizga keyingi ikkinchi modelimizda aytib o'tganimdek prostinasi villurli patidyanisi satin. Eng ko'p sotgan modellarimizdan bittasi, qaranglar, noodatiy, juda chiroyli rangda. Bunisini aniq farzandingizni sarpasiga olmasangiz bo'lmaydi. Qarang, juda chiroyli, xonani ochib turadigan yorqin rangda. Bu modelimizni qaranglar, bir yoq tarafi mana shunaqa persik shaftoli rangda, ustki tarafi bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa xona tanlamaydigan, high-tech va klassik uylarga tushadigan naborimiz. Hojiona, mana shu naborimizni aynan sizga tavsiya qilaman. Xudo xolis ishlatganingizda duo qilib qo'yasiz, bolam baraka top, zo'r narsa beribsan deysiz. Bu modelimizga gap topa olmadim. Aynan siz nima degan bo'lardingiz? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring.